Salom salom do'stlar, sizlar bugun Chust kanalidasizlar. И bugun biza open pack qilamiz. Bu mani jiyanim akkaunti, mana ko'rishlaring mumkin. Bugun payshanba yangi event kelgan. И mana ko'rishlaring mumkin. Makelele, Dembele, Vitinha, Nuno Mendes и hammasi ketgan. И bu yerda Roberto Carlos, Rooney и такие hammasi kelgan xullas. Bizda 14 ta draftimiz bor do'stlar. И buni man jiyanimga so'z berdim, bironta 119 yo 118 tushirib berishga. Mana bu do'stim, jiyanimni akkaunti bu. Ko'rishlaring mumkin, hozir mana ko'rsataman. Bu jiyanimni akkaunti. Bunda hali hech nima yo'q. Mana faqat 115 lar kam ekan. Ikkitami uchta bor ekan. Buni 116 yo 117 qilib beramiz. Ну, давайте do'stlar, birinchi pakimiz. Navbatda Nuno Mendes 120 bo'lib ketganiga hayronman. Ну, давайте ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. 120 yurdi do'stlar. Birinchisida уже. Birinchi pakimizda. Birinchi pakimizda Fransiya. Sop. Kumir. Makelele. Makelele tushdi birinchi pakimizda. Yaxshi do'stlar. Do'stlar, birinchi уже pakimizda Makelele tushdi. Ну, Makeleleni ko'ramiz do'stlar. Mana 131, 102, pasa 119, dribling 2 и так далее. Ikkinchi pakimiz yurmadi, мусор tushdi. Давайте boshqa. Давайте bundan ochamiz. Yo'q, bundan ham yurmadi do'stlar. Мусор tushdi bundan. Yana bitta bundan uchiralimki. Давайте. Top. Ну, давайте bundan ochamiz yana. Bismillahirrohmanirrohim. Ana. Hozir to'xtanglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ha, qani? Yurdi do'stlar, 30 yurdi. Keldingizmi? Sizni? Rosa kutdik. Ну, bu yaxshi emas do'stlar. 115, ну, нормально. Jiyanim uchun bo'ladi. Ikkinchisi walkout, uchinchi, o'sha uchinchisi do'stlar, Fransiya. Sap. Ну, AS Monaco 116 sap. Yo'q, yaxshi. Ya, yo'q, мусор tushdi bu do'stlar. Мусор. 7 ta pakimiz qoldi do'stlar. Bundan bitta ochaylik. Ну, bu yerdan hech kim tushmadi. Walkout kim? Buni qaysi davlat? Нападающий. Kim bu? Osullo. Osulla. Ну, yaxshi do'stlar. Yana bitta ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yurdi do'stlar. Ey, yo, yo, yurmadi do'stlar. Yurmadi, yurmadi. 195 edi, 5 yurdi. Давайте buni ochamiz. Rooney. Скорость yaxshisi. Давайте ochamiz. Yo'q, mayli, shundan ochaylik. Ну, bu yaxshi. Yaxshi-yu. Lekin unda kumirlar bor-da. Давайте ochamiz bundan. Мусор tushdi bunda. Ну, qaranglar, taktika praktika qilamiz do'stlar. Qaranglar hozir. Yo'q, bu yerda emblemadan bizga sovg'a berdi do'stlar. 5000 ta. Hozir olamiz buni ham. Yana bitta pak bor уже do'stlar. 5000 ta samotsvet. Давайте oldik do'stlar. Endi hozir taktika praktika qilamiz. Klubimizni past уровень qilib olaylik. Hozir klubimizni past qilamiz. Ну, Давайте. Bu CZ baqa. Chiqarib olamiz. Bu baqa. Bu baqa. Bunisi buni olaylik. Bunisi baqa. Bu baqa. Lipochasiga qo'yib yuboraylik. Baqa. Ну, давайте taxminan qo'yib tashlaymiz. Давайте bitta ikki bartarist. Bu to'xtala. Vayra qolib ketdi. To'xtala, to'xtala. Давайте endi ochib ko'ramiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Musor tushdi do'stlar, bu tushmay yurmadi. Yo'q. Yana musor do'stlar. Yo'q. Hozir bundan bitta ochaylik, ha? Yana musor do'stlar, yurmadi. Skam, чисто skam beryapti do'stlar. Давайте 3000 talik oxirgisi qoldi. Bu ham tushmadi do'stlar, yurmadi. Ну, bitta makelele tushirdim. Хотя бы do'stlar, jiyanim xursand bo'ladigan bo'ldi. Давайте buni avtodrop qilib и sxemasiga qo'yib olamiz. 116 bo'ldi do'stlar. Ko'rishlaring mumkin. Nega pastga tushib qoldi makelele? Hozir sxemani to'g'rilab olaylik. Удерживание 4-3-3. Xo'p. Endi buni baqa qo'yamiz. Alex Garcia iyo bor ekan. Buni olib turamiz hozircha. Endi buni CZni baqa qo'yib 116 bo'ldi do'stlar. Bu baqa. Bu ko'tarilmadi do'stlar. Давайте endi hozir bir narsa qilamiz. Chiqamiz и hozir bu yerda Xronika Zlatan, Team of the Season, Tops. Hozir bu yerda agar bo'lsa man ochamiz do'stlar. Ko'raylikchi, Brundlesdan ikkita bor ekan. Yangi kelgan Liga A ligada Liga 1dan 3 ta bor ekan. Yana qayerga kirib ketyapti do'stlar. Endi hozir do'stlar, давайте obmenga kiramiz. Obmenda bu yerda uni bor edi aytgancha. To'xtanglar, bu yerda draft bor edi. Yo'q-da, transferga kiraylikchi. Bizning o'yinchilarimiz qancha bo'lar ekan? Agar bo'lsa birontasini jiyanimga sotib olib beraman. Ну, 4350 ta bo'lar ekan. Общий hisobda 500 350 ta. Ну, buni hech nima bermaydi do'stlar. Shuning uchun bu yerda 34 000 ta obmen qilamiz. 34 000 ta obmen. To'xtanglar, bu yerda draft ham bor edi. Обмен игроков. O, do'stlar, yo'qolib qolibdi-ku bu. O, Kvaratskhelia, LV. Makelele. Давайте обмен. To'xtanglar, bu yerda ham bor. Agar qilsak nechi bo'lar ekan, do'stlar? Давайте. Sxemani bunda ham o'zgartiramiz do'stlar. Удерживание. И bu yerda ham Alex Garcia'ni tepaga olamiz. Buni yo'qotib turib CPni tanlaymiz. Yaxshi, 116. Endi do'stlar, yana transferga kirib ko'ramiz. Yo'q, transferga kirib ko'ramiz. Necha bo'lar ekan do'stlar? Bizga hozir nima kerak? Bizga PV kerak, PVшник kerak. Bizga PVшник. ПВшник mana bu yerda bor ekan. Di Maria 7700 ta bor ekan, do'stlar. ПВшник bu yerda 6000 ginasi bor ekan. ADM. Ну, нормально, do'stlar. Estevao bor ekan. Estevao 15 000 ta. Давайте bunda tanlab ko'ramiz, do'stlar. Nechi bo'larkin endi? Ну, full qilsak ko'p o'yinchi bor ekan bunda. 4950 ta. Bunga bitta qo'shsak o'zimizniki bilan bitta Timber beradi xolos-da. Timber, Timber, Timber. Timber bizda kerak emas, chunki bizda 116 bor. Timber o'rnida. Shunga bizga ПВшник kerak. Hozir nima qilamiz, do'stlar? Birinchi bo'lib обмен ga kirib olamiz. И обмен qilib yuboraylik. Bunda emas, man давайте повышение ранга ko'raylikchi. И ana Makeleleni ko'tarsak nima bo'larkin? Давайте. Продолжать. Endi ko'ramiz. Состав ga kiramiz. Состав dagi o'yinchini ko'taramiz. Повышение ранга 140 ta ketarkan. Очко навыков. Aha, bu chiqamiz. Yana bizda oshib qoldi, do'stlar. Bunga nima qilamiz? Bunga buni Veranni kuchaytiramiz. Давайте. Ketdi. 140 очки навыков и bo'ldi. Bo'ldi, do'stlar, mana biz qilib bo'ldik. И а теперь chiqamiz bu yerdan. 117 nimagadir bu 114 bo'lib qolibdi. Buni pozitsiyasi o'zgarganidan bo'lishi mumkin. Ну, endi обмен ga kirib обмен qilib yuboramiz. 34 000 ta. Mana olib bo'ldik, do'stlar. Endi kiramiz дополнительный время ga. И давайте mana, do'stlar, aytgancha bundan ham bu bundan ham olsak agar. Давайте, давайте viktorinadan olsak. Давайте, bu yerda viktorina bor. И давайте ketdi. Taxminan bosib tashlaymiz. Chunki ko'pini bilmaymiz. Bu B bo'lsa kerak. Bu B, bu B, bu A, O, B bo'lsa kerak. A, B, A, P, E, A, P yana A, yana nimaga bunaqa chiqyapti? Endi to'g'ri chiqdi oxirida. Ну, давайте. Yana shunchasini, beshtasini qilib olishimiz kerak, do'stlar. Beshta bor. Agar hammasini jammiy qilsak, bitta futbolist olishimiz mumkin. FC Lorient, Los Clyde, State Berestion. Ну, kam beryapti, do'stlar. 2 1 go. Taxminan tez-tez bosib yuboramiz. Bizga kerak chunki, do'stlar. Давайте, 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 быстрее, быстрее. Taxminan bosib olamiz. U 250 ta yaxshi. Нормальный berdi do'stlar. Tez-tez taxminan bosib yuborishimiz kerak. State Operation, Osglile. U ikkita xato qildim. Hali u yaxshi. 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 Xato chiqsa kerak bunisi. Yaxshi, to'g'ri chiqdi. Ikkita xato do'stlar. Ну, do'stlar, mana. Hammasini tanlab oldik. И bu oxirgisi bo'lsa kerak. Да, oxirgisi bu. И bo'ldi, tugadi. И так buni olamiz hammasini. Buni men 275 ta ekan. И давайте kirib o'yinchi tanlaymiz. События, dot scout. Bizga kerak emas, X qilib. Показывать. Давай, boshlaylik. Qaysi birini? Buni давайте. Футбольное веселение. Striker chiqdi do'stlar, ataka. Bu kim bo'lishi mumkin? Bu Kvaratskhelia 113 ekan do'stlar. Endi buni nima qilamiz do'stlar? Bu kerak emas baribir bizga. Shuning uchun chiqib ketamiz. И давайте uni 34 mingtamizni ishlatamiz. События. Соединение скаут. Давай 30 mingta, bismillahirrohmanirrohim. Bosamiz da. Kim chiqadi? Kim chiqadi? CM bizga kerak emas. Vartaris ham kerak emas. LM tanlaymiz yo'qsa. 4 mingtalik давай ochamiz. Xo'p, bizga 4 mingtalikdan kim tushadi do'stlar? Давайте CM tanlaymiz. Goretska. Давай. Goretska. Бесплатный olamiz. Mingta давайте do'stlar. Сообщение dan olamiz. O, walkout. Germaniya. LP. Manchester, Bavariya. Gnabry, Gnabry, Gnabry. Ну, давайте qolganini дополнительный время kirib to'xtaylikchi do'stlar, mana qolib ketdi. Bir ko'raylik. Дополнительные. Ну, bu yerda вообще bu yerda ham yaxshi emas. И buni boshqasini olamiz do'stlar. Давайте. Обновить qilib. Bitta bismillah. Yaxshi tushib qol, yaxshisi tushib qolsin ishqilib. Давайте, да. Да. Ну, hech nima tushmadi, do'stlar, bunda ham. Давайте yana bir marta. Ну, tugadi, do'stlar. Qolgani qilib ko'raylik. Bitta pak olarmiz. Хотя бы. Хотя бы yetmaskan-ku o'yinchilarimiz 28 mingta. U bitta o'yinchi yetishmayapti, do'stlar. Ну, mayli. Xullas, do'stlar, mana 116 akkaunt bo'ldi. Xullas, mana shu videoni tagida agar 20 ta layk bo'lsa, men bu videoni ikkinchi qismini chiqaraman.